Aktyor Matyoqub Matchonov 1956-yil 26-noyabr sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. U oilada 6 farzandning biri. Matyoqub Matchonov maktabni tamomlagach, aktyor bo'lish orzusida Toshkent teatr va rassomchilik oliygohida tahsil olgan. Oliygohdagi o'qishini tamomlab, o'z faoliyatini 1985-yilda Yosh gvardiya nomidagi teatrda boshlagan. U kinoda birinchi marta 1980-yilda suratga olingan Dahoning yoshligi nomli filmda suratga tushgan. Matyoqub Matchonovni aktyor sifatida xalqqa tanitgan roli bu Bozor ko'rmagan yigit filmidagi roli hisoblanadi. Aynan shu roldan keyin u komik aktyor sifatida muxlislarning e'tiborini qozongan. Bu aktyor faoliyati davomida hozirgacha o'nlab spektakl va filmlarda ishtirok etgan. Matyoqub Matchonov o'zining aktyorlik faoliyati orqali O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni va Do'stlik ordeni bilan taqdirlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida qisqacha. Matyoqub Matchonovni hozirda 3 nafar farzandi va 10 ga yaqin nabiralari bor. Matyoqub Matchonov bugungi kunda O'zbekiston kinoarboblar uyushmasi rahbari sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Rolik so'ngida ushbu aktyorga uzoq umr va kelgusi ishlarida omadlar tilab qolamiz.